Do'stimiz to'yida, banketda. Памятник damiz, Yangi bozorda. Hurmatli подписчик lar, layk bosib, kanalimga obuna bo'lasizlar. To'y to'yday bo'lsin. Jamolbek, tabriklab qo'y. Assalomu alaykum. Instagram, Telegram orqali yaxshimisizlar? Shu do'stimizni tabriklayman. Umri uzoq bo'lsin. Shu baxtli bo'lsin. Qo'sha qarasin, farzandlari ko'p bo'lsin. Bugun ikki to'y bor o'xshaydi, a? Uch. Uch to'y bormi? Bundan bir kelin kuyov tushadi hozir. Oyoqda hamma съёмка ketib yotibdi. Havo salqin. Bugun 8 mart 2026 yil. Yangi bozor tumani Памятник dalindamiz. Shuni bir sinfdoshimiz to'yini deyapmiz. Mana o'yin kulgi bo'lyapti. Mana kuyov bola ketdi. Shunaqa gaplar, obuna bo'lib qo'yasizlar, layk bosib, gapdan chiqmasin. Sog' bo'lasizlar.